Mehmon polvonlar. Ey blogerlar, yaxshilab ol. Blogerlar, ke. Aylanay sizlardan, Surxondaryoga kelinglar. Kelinglar Surxondaryoga. Surxondaryo xalqi sizlarni yaxshi ko'radi. Kelinglar. Mana shu yigitlar hamma kelsin deb orzu, havas qilib mana shu maydonga shuncha narsani chiqarib qo'ydi. Lekin bitta narsa, bizni xalqimiz, mana polvonlarimiz Tojikistonga ham boryapti, Qashqadaryo, Samarqand, hamma joyga boryapti. Iltimos sizlardan, men xalq tilidan gapiryapman. Iltimos, bordi keldimiz yo'qolmasin. Bir nor tuya ustiga $200 Muzaffar polvonga sovg'a. Sayit Endi Chingiz. Eshiting, eshiting. Davrani bosh tovog'i. Yozuvchi yoz. Davrani bosh tovog'i. Zohid polvon maydonning egasi kurashadi. Yoniga Muhammad Karim kurashadi. Avtomobil. Amin. Xudo omadini bersin ikkovini. Amin. Standart. Allohu akbar. Faqat standart jelak kiyib chiqasan ikkoving. Ey, ikkoving ham standart.